Devo Matiz Chevrolet vechman. 1997-yildan 2015-yilgacha ishlab chiqarilganman. O'zim 2013-yil Asakada dunyoga kelganman. Mendan oldin skromniy ro'zg'orbob Tiko akam bor edilar. Mendan keyin mana Spark ukam ishlab chiqarildi. Sal o'zicharo, krutoy. O'zim 6 litr benzin yeyman. Amakvacham best sal ko'proq yedi. Endi men prostoyroqman-da, lekin bozorda o'rvinimni ushlab turibman. Bagajim gaz balon bilan to'lgan. Doimiy yukim bor degani. Ehtiyoj bo'lsa boshimga shoh qo'yib yuklarni ko'tarib yuraman. Rasxodim kam, arzon, kam xarjman. Lekin oxirgi marta benzinni qishda ko'proq ichib yordim. Undan oldin faqat zavat qilish uchun oz-ozdan ichib turardim. Hozir qiyin davrlarni boshdan kechiryapman. Sababi kirada ham uncha-muncha klient mensimay qo'ydi. Prilojeniyada ham atkaz bosib yuboradi, yo'lda ham meni ko'rib qolishsa qo'lini ko'tarmay turadi. O'lganning ustiga tepgan bo'lib, yana yili eski bo'lgan mashinalarga cheklov bo'lyapti. Mendan yoshi kattalarga qiyin-da endi. Bir ikkitasini taniyman, xo'jayini endi arendadan qutulgan. Endi bu narsa turibdi. Hali qizil, yashil, sariq stiker turibdi. Gazdaman-u ekologiyaga nima zarar keltiryapman ekan? Bira to'lasa qiynalmay, utilizatsiya qovora qolishsin. Uzr, sal qizishib ketdim-da. Haligi uzr, kechgacha planim bor edi-da, o'shanga shoshayotgandim.